Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz hozir Farg'ona viloyati Furqat tumanida joylashgan Vohidjon fermer xo'jaligi yer maydonidamiz. Biz bilan birgalikda ushbu fermer xo'jaligi rahbari Vohidjon birgalikda. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Furqat tuman Vohidbek fermer xo'jaligi rahbari Karim Vohidjon bo'laman. Bu maydonimiz 5 gektar. 25 noyabr kuni ekilgan. 25 noyabr kuni ekilgan. 2022 yil. Bu holati juda chatag' edi. Kecha ekib qo'yganmiz-da buni. Keyin bunga hech qanday nima ham bermadik, o'g'itdan berganmiz yo'q, hozirgacha berganmiz yo'q o'g'it. Mineral o'g'it qo'llaganmiz yo'q. Yo'q, umuman qo'llaganmiz yo'q. O'sha 7 mart kuni bunga anaqa berdik sizlarga dorilarni. Biyogutin bilan kalli gummatdan berdi. Keyin suvini qo'ydik. Mana endi ertaga yo ertadan keyingi o'g'itlaymiz buni. Keyin yana bitta o'shundan ishlov beramiz. Bu o'ta holat chatag' edi buni. Gektariga qancha urug' sarf bo'lgan? Uni gektariga 300 kilo urug' sarf bo'lgan. Kecha ekilgan uchun. Kecha ekkan 300 kilodan ekkanmiz. Qanday mineral o'g'itlar ishlov? Yo'q, hali shu paytgacha berganimiz yo'q. Qo'llanmagan. Faqat shu kungacha bitta suspenziya, bitta suv ichgan. Bitta suv, bitta suspenziya berildi. Yo'g'itni hurmatkarlar birga. Mana hurmatli kuzatuvchilar, kamerani yaqinroq oldilar. O'rtachani olamiz. 2023 yil 1 mart holatiga. O'rta hisobda 22-23 sm olamiz. Baholasa ikkinchi dozani qancha beramiz? Qaysi kuni? Ertaga sal bana yerlar yetilib qoldi. Ertaga texnika kiradigan. Ertaga 1-aprel sanasi bo'yicha ertaga ishlovini qilamiz. Keyin o'g'itini beramiz shu bilan. Xo'p. 7-10 aprel kunlariga natijani ko'ramiz. Xudo xolasa natijani ko'ramiz. Bu bug'doy juda chatag' edi, xolam. Men kecha ekib qo'ygan yerim shuda. Anozon yer bundan ancha oldin ekilgan. Uni rivoji boshqacha. Bu etapani juda holat chatag' edi. Uni past buzishgacha borganmiz. Bo'ldi, kuzatishda davom etamiz natijalarda. Xudo xolasa ertaga ishlovini qilamiz, shu 10 kunda ichida bir yana ko'ramiz holatni. Bunda ko'rgan mana buni o'zingiz aka. Mana. Mana qarang aka. Mana 1 2 ta uji chiqyapti. Ha, natija bor. Mana ko'pida mana hozir 4 ta ham eng pastida mana. Bu 4 taligi ham bor aka. Demoqchiman, juda holati juda chatag' edi-da buni aka. Mana oldini oladigan bo'lsak aka, mana hozir oldilarni bitta olib ko'rsatishim mumkin. Ana aka. Ana o'zi 5-inchi, mana 5-inchisini ham o'zi qala. Kecha kelgan bo'lsa ham uni tuplatib beryapti. Asosiy mana birinchi. Mana shuni o'zi edi mana, mana shuni o'zi edi. Endi mana endi kuchli hozir o'g'itlarni yaxshilab beramiz, xudo xolasa ana bularni ham yetkazib oladi. Bitta dozada shunchalik natija. Ha, mana shu to'g'risi, mana shuni sepdim, boshqa hech bo'lsa sepgan. To'g'ri gapdi aka. Bor, ne to'g'ri. Shuni sepdik, endi mana hozir o'g'itini beramiz aka kuchli. Yana bitta ishlov qilamiz ertaga. Yer endi yetilibdi aka. Kiradigan bo'ldi. Xudo xolasa ishlovini beramiz. Bu yerni yopdi-da. Men o'ylamadim bunaqangi bo'la keltirib olaman demoqdim aka. Endi mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Xudo xolasa bir haftadan keyin shu bir hafta 10 kunda kelsangiz, bundan ham yaxshi natijalar ko'ramiz billa. Shuni pishguncha billa boramiz-da endi. Xudo xolasa.